biz hozir hikoya qiladigan tarixiy voqealar kitoblardagina bitib qo'yilgan emas balki real hayotda sodir bo'lgan bu ishlardir bundan avvalgi mavzularimizning birida xalifa mu'tasimning bir dona ayol uchun rumga qarshi butun boshli lashkar tortib borgani haqida so'zladik bu va bunga o'xshash voqealar bitta ikkita emas umuhotul kitoblarini o'qisangiz bunday voqealar islom tarixida yuzlab ekanligini bilasiz bugun sizlar bilan naql tuynuk sohibi va niqob egasi haqida so'z yuritamiz ummaviylar davri xalifa abdulmalik ibn lmarog o'g'li maslama ibn abdulmalik qo'mondonligida rum shaharlaridan biri qamal qilindi biroq bu shahar qal'asi baland va devorlari mustahkam bo'lgani uchun shaharni fath qilish ishlari cho'zilib ketdi tobora musulmonlarda talofat ko'payib borardi qal'aga chiqishni imkoni yo'q devor juda baland devorni teshib o'tishni ham imkoni yo'q u juda qalin kechalarning birida musulmon askarlaridan biri bir kishi jang biroz tinib hamma uyquda bo'lgan bir paytda devorning qurilishi uning arxitekturasini yaxshilab o'rgandi va qal'a devorida nozik joy borligini aniqladi bu joy qal'a eshigidan biroz chetroqda bo'lib u tomon g'ishtlari yupqa qurilgandi uni teshib o'tish mumkinligini payqab qoldi bu musulmon askar ertasi tunda aslahalari bilan kelib bir o'zi devordan teshik ochish uchun uni qazishni boshladi tuni bilan to'xtamadi qo'llari qovorib ketdi devordagi toshlardan chiqayotgan uchqunlar bu musulmonni qo'lini kesib tashladi lekin sobit va matonat bilan qazishda davom etdi tinimsiz devorning nozik joyiga zarba berdi devordan bir kishi siqqudek kichik bir teshik tuynuk ochildi bu askar hech narsa qilmadi va hech kimga sezdirmay tezlik bilan qo'shin safiga borib yana qo'shildi tong yotdi. musulmonlar qal'aga navbatdagi hujumini boshladi boyagi musulmon askar to's to'polondan foydalanib o'zi ochib qo'ygan tuynukka bordi u joydan qal'a ichiga kirdi qal'a ichidagi dushmanlar darvozadan ko'ngillari to'q edi ularning barchasi qal'a ustida jang olib borardi boyagi musulmon askarni hech kim payqamadi qal'aning asosiy darvozasini ochib yubordi asosiy darvoza ochilganini ko'rgan musulmon qo'shini yoppasiga darvoza tomon yugurdilar juda katta adad qal'a ichiga kirib oldi qal'a ustida kamonlar to'potarlar bilan musulmonlardan himoyalanib turgan kofirlar orqada qal'a ichidan takbirlar tovushini eshitishdi ular zudlik bilan ortga qarasalar qal'a ichi musulmon lashkari bilan to'lib bo'lgandi shu kuni bitta musulmon askarning qilgan hiylasi bilan butun qo'shin zafar quchdi shahar fath etildi devordan tuynuk ochilib u orqali shahar darvozasi ochilgani xabari maslama ibn abdul abdulmalikka yetib keldi qo'mondon maslama ibn abdul malik qo'shinga qarab kim bu ishni amalga oshirdi tuynuk sohibi chiqsin mukofotini olsin dedi hech kim chiqmadi ertasi kuni ham chaqirdi hech kim indamadi uchinchi kuni maslama ibn abdul malik agar u tuynuk sohibi ko'pchilik oldida chiqishni istamasa tundami yorugdami yarim tunmi chodirimga o'sha odam kelsin deb amr qildi yarim tunda yuzini berkitib olgan bir kishi kelib amirim o'sha tuynukni ochgan kishi men bo'laman sizdan iltimos qilardim mendan ismimni so'ramang yuzimni ochishni so'ramang chunki bu ishimni faqat va faqat Alloh azza va jalla bilishini istayman xolos dedi va yugurib orqa qaytib qo'shin ichiga ki kirib ketdi bu kishi kim ekanligi ki sir bo'yicha qoldi hech kim bilmadi tarix bu kishini sohibi tuynuk degan ism bilan madh etadi maslama ibn Abdul Malik bu askardagi ixlosni ko'rib qo'shinining safida shunday askarlari borligidan juda faxrlandi va duo qildi allohim bu mujohidni dunyoda kimligini bila olmadi. qiyomat kuni mahsharda bu sohibi tuynuk bilan meni birga tiriltirgin deya Allohdan so'radi bu kishining yuragidan chiqqan ixlosi butun bir qo'shin g'alabasiga sabab bo'ldi niqob sohibi bu voqea esa umar ibn xottob davrida sahobalar ahdida Sa'd ibn abi Waqqas qomondonligida sodir bo'ldi musulmon qo'shini yurishlari davomida forsning tustur qal'asini qamal qildi qamal 6 oyga yaqin davom etdi musulmonlar kamonlar manjaniqlar bilan o'q uzishardi biroq qal'a mustahkamligi boyiz bularning birortasi ish bermasdi kunlarning birida qo'shin safidan niqoblangan bir, bir musulmon chiqib meni manjaniq bilan dushman qal'asi tomon uloqtiringlar deb iltimos qildi subhanalloh manjaniq toshlar to'plar uchun mo'ljallangan Odam otish aqlga sig'maydi Odam notgan taqdirda ham qayerga tushishi noma'lum aniq qal'a ustiga tushgan taqdirda ham bunday zarbadan va balandlikdan oyoq qo'llar maydalanib ketishi ehtimoli yuqori lekin bu musulmonning g'alabaga bo'lgan zavqi allohga bo'lgan tavakkuli juda yuqori edi uni manjaniqqa solib otishdi u sog' qal'a ustiga tushdi qal'adagi soqchilarni qatl qilib eshikni ochib berdi va tu tur fath etildi forslar podshohi xurmuzon hibsga olindi sad ibn abi Waqqas radhiyallohu anhu bu niqob egasi bilan ko'rishishni va uni mukofotlashni istadi ammo bu kishini hech kim tanimadi sad ibn abi vaqqos buyruq qilib chaqirdi shunda bir kishi kelib sad ibn abi vaqqosga men u kishini taniyman u sizdan uch narsani so'ramoqda uni kimligini hech kimga aytmaysiz uni tarixga yozdirmaysiz uni mukofotlamaysiz agar o'sha uch shartini bajarsangiz u siz bilan ko'risharkan dedi babi vaqqos rozi bo'ldi shunda boyagi ki kishi o'sha niqob sohibi menman deb o'zini ko'rsatdi bu ish umar ibn hattobga aytilganida allohim qiyomatda o'sha bilan tiriltirgin deb duo qildi bu kishi kimligini faqat said ibn abi vaqqos roziyallohu anhu bildi u kishi ham hech kimga aytmadi bu sirni o'zi bilan qabriga olib ketdi bizdan katta yoki kichik kishi emas undagi xolislik ixlos so'raladi bu ikkalasini qilgan ishini ehtimol hech kim eslamaydi ularni hech kim tanimadi tarixga kiritilmadi to'g'ri sohibi tuynuk va niqob egasini bu dunyoda hech kim ko'rmadi lekin olloh ko'rdi ularni qilgan ishini bildi inshaalloh qiyomat kunida bularning mukofoti hammani oldida topshiriladi gunohimizni berkitganimiz kabi ba'zida savobimizni ham berkitishni o'rganishimiz lozimdir